Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan akalar, obunachilar, hammalarga xayrli kunlar, xayrli bo'lsin. Xudo xohlasa mana keyingi zakaz ishlarimizni ham mana o'rnatib bitkazib bo'ldik. Bizni kuzatib turgan akalar bo'lsa, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yib, layklarni ham aymaslar degan umiddamiz. Xudo xohlasa bu ish keyingi zakazimiz Namangan viloyati Norin tumaniga tayyorlab berdik. Ishlarimizni bilsanglar ko'rib, sifatiga baho berib, layklardan bosib turasizlar degan umiddamiz. Xudo xohlasa bizni xizmatimiz O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Dastavka uстановkasi vodiy bo'ylab o'rnatib, xudo xohlasa joy-joyga qatirib beramiz. Voha tomonlarga kelishilgan holatda ishlarimiz bilan ko'ringlar. Xudo xohlasa bu eshiklarimiz endi tayyorlab berdik. Holatlarini ko'rishingiz mumkin. Ochilib yopilishlari. Kanalimizda kuzatib turgan akalar bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalar, xudo xohlasa keyingi ishlarimizni ham kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Layklarni ham ayamaysizlar degan umiddamiz. Xudo xohlasa mana ishlarimizni o'rnatib bitirib yakunladik. Eshiklarimizni ochilib yopilishlari, fasonlarini e'tibor beringlar. Hop, oynalarimiz germetiklangan, rezinkalar qo'yilib, xudo xohlasa mana zamoylar, toza zamoylar o'rnatib, chiroyli qilib qatirib berdik. Bu tarafda ham mana eshik romlarimiz bor. Mana bu yerda 2 qanotli eshigimiz. Razmerlarimiz endi kichikroq hisobiga, bu tarafi sal kichikroq bo'lgan. Bunisi qanotimiz 60 santimetr. Общий eshigimizni eni 1,4 santimetrga tayyorlab berdik. Bo'ylari 2,5 santimetr. Mana bu tarafda ham bitta eshigimiz bor, bu tarafdan romimiz bor. Xudo xohlasa aytganimdek, vodiy bo'ylab dastavka uстановkamiz mavjud. Voha tomonlarga xizmat ko'rsatamiz, faqat dastavka uстановkalar kelishilgan holatda. Akamiz ham bizni YouTube'da ko'rib, ishlarimizni ko'rib yoqtirgan ekan. Xudo xohlasa mana qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qildik. Xudo xohlasa eshiklarimiz yoqdi. Bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Bemalol Telegram, WhatsApp orqali ham murojaat qilishingiz mumkin. Mana holatlari. Kimga shunaqa eshik, yog'och eshikron bo'ladimi yoki endi bo'ladimi, bemalol eshikron degan ukalarga podlesa qilib ulashib qo'ysanglar, xudo xohlasa narx-navolarni kelishib olsak, chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Bu eshiklarimizni ancha bo'lganida kelishganimizga kvadrat metrini 850 ming so'mdan qilib berdik. Dastavka uстановka ham yo'q ichida. Oq oynak, hop, mana oq oynak обычный. Yana bir bor bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Bizni kuzatishda davom etinglar. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sog' salomat bo'lasizlar.